Assalomu alaykum. So'z yodlashda davom etamiz. Vaqt qo'yib olamiz. Sal ko'proq qo'yib qo'ya qoldim. Xo'p. Salidga so'l bor-ku, tuz. Shu xayolimga kelyapti yoki salim degan og'aynim misol uchun. Yo unisi yo bunisi, xullas. Salid yoki salat misol uchun. Xo'p, ma'nosi qattiq jism ekan. Xo'p, salat yemoqchi bo'laman. Salat yeyman desam, salat qattiq qotib qolgan. Salid. Keyingisi ruf ekan. Rufga guf degan qo'shiqchi xayolimga keldi. Bu nima ekan? Ma'nosi tom ekan. Guf degan qo'shiqchi tomda ashula aytyapti. Ruf yoki qulf degan anaqa ham kelib qoldi hozir. Tomga qulflab qo'yamiz. Shu narsani tasavvur qilib so'zni qaytaramiz. Ruf. Keyingi so'zimiz save ekan. Save'ga save keldi. Pul soladigan save. Ma'nosi saqlamoq, asramoq ekan. Xo'p, darvozaga, ya'ni futbol o'ynaydigan varataga shu save qo'yib qo'ydim. Goldan saqlayapti u. Ronaldomi, Messimi kim tepsa ham save koptoni ushlab qo'yadi, ya'ni save qo'yadi. Saqlab qo'yadi goldan. Save saqlamoq, asramoq. Keyingi so'zimiz branch. Branchga brand keldi xayolimga. Hali VIP brand degan do'konlar bor, bilsanglar. Branch. Xo'p, ma'nosi filial, shoxcha ekan. Xo'p, branch. VIP brandda daraxtlarning shoxlari chiqib turibdi do'konning ichida, kiyimlarning orasida. Shu narsani tasavvur qiling. Branch. Timer ko'rsatmayapti ekran. Branch. Shoxcha yoki filial. VIP brand filiallarida shoxcha nima qilib qoldi. Xo'p, branch. Hire-ga Hire degan brend bor, texnikalar ishlab chiqariladigan. Xitoyga shu kelyapti. Bizning uyda televizor, Hire televizori. Xullas, ma'nosi yollash ekan. Xo'p, Hire televizorini yer chopishga yollaganim tasavvur qilaman o'zim uyimga. Hire. Xo'p, yoki hire degan so'zni ham tasavvur qilib olsak bo'ladi. Misol uchun, mardikor yer chopishga yolluvdim. Hire deb ketib qoldi. Hire yollash. Keyingi so'zimiz rak ekan. Rak endi kasallik kelyapti yoki qisqacha baqani ruschalab rak deydi. Ma'nosi qoya ekan. Rak. Tasavvur qilaman, bitta katta tosh rak kasaliga uchrab ozib ketyapti borgan sari. Rak. Qoya ma'nosi. Realga Real Madrid kelyapti. Ma'nosi haqiqiy chinakam ekan. Real Madrid haqiqiy chempion deb tasavvur qilsak ham bo'ladi. Real. Xo'p, keyingisi charge. Chargega charchash kelyapti. Yoki Dodge Charger degani bor. Ma'nosi zaryad ekan. Charge. Telefonimni zaryadga qo'ydim. Zaryadga charchab qolib, telefon to'ldirmayapti. Charge. Quvvat zaryadda xullas. Charge. Hop, confirmga konfet kelyapti. Confirm. Ma'nosi nima ekan? Tasdiqlash ekan. Bitta mashhur odam, tasavvur qilaylik, Real Madridning prezidenti bizani shu futbolchi qilib
tasdiqlash kerak. Bu uchun biz pora qilib sekin konfet beramiz. Xayolimga shu keldi. Confirm. Tasdiqlash. Confirm. Elementary. Sherlock Holmes gapi bor. Elementarna deydi-yu. O'shanaqa gapi xayolimga kelyapti. Elementary. Boshlang'ich. Boshlang'ich. Elementary. Pleasant. Oh, pleasant. Pleasant nima kelsa bo'ladi. Pleasant. Plazma kelyapti. Plazma televizorlari bo'lardi. Pleasant. Mana shu narsa keldi. Xo'p, ma'nosi yoqimli ekan. Pleasant. Plazma televizorini tatib ko'rdim, ya'ni yeb ko'rdim. Mazasi yoqimli ekan. Pleasant. Keyingi so'zimiz simptom ekan. Simptom. Endi bu meditsinada bor. Belgi, kasallikni belgisi deydi-yu, shunaqa. Alomat ekan. Alomat tashqi belgi. Bu shu sinonim bo'lgani uchun shunday eslab qolsak ham bo'ladi. Simptom. Bitta shifokor kelib turib sizda rak kasalligining simptomlari bor deb aytayapti deb tasavvur qilsak ham bo'ladi. Xudo asrasin. Simptom. Alomat belgi. Xo'p, philosophy. Endi faylasufga oid bu falsafa mana. Philosophy. Endi tasavvur qilamiz, Sokrat oldida fil turibdi. Bir-biriga aql o'rgatishyapti falsafada. Philosophy. Keyingi so'zimiz sharp ekan. Endi sharf qiyoslasak bo'ladi. Sharp o'tkir uchli ekan. Garri Potter sharp xayolimga keldi. Sharfi u o'tkir ekan. Ya'ni kesib tashlayapti. Odamlar bilan urushyapti, o'zini raqiblari bilan sharfida aylantirib shu har xil maxluqlarni kesib tashlayapti bo'ynida. Chunki sharfi o'tkir. Sharp. Keyingi so'z net ekan. Net. Paynet, internet. Xullas, mana shunaqa so'zlar kelyapti. Paynet deylik. Xo'sh, ma'nosi tarmoq ekan. Paynet shaxobchalarini tasavvur qilamiz. Bu net degani o'rgimchak to'ri degani ham edi. Ya'ni paynet shaxobchalari o'rgimchak to'ri bilan bosib ketgan. Hamma yoqqa tarqalib ketgan. Tarmoq yoki o'rgimchak to'ri. Net. Breeze. Oh, breeze. Breeze'ga anaqa kelyapti. Priz kelyapti. Biron bir kubik deylik. Nafas ekan. Breeze. Eng ko'p nafasini ushlab turgan odamga priz berishyapti. Breeze. Keyingi so'zimiz tobacco ekan. Bu sigaret, tobacco. Tamaki. Tabakkoga xo'p. Tabakka bor-ku, to'g'rilib pishirilgan. O'shalar sigaret chekayotgan tasavvur qildik. Tobacco. Tabakka to'g'rilar sigaret chekadi. Keyingi so'z foundga sinf fondida pul yig'ishardi. Shunaqa narsa xayolga keldi. Menimcha o'zi shunaqa narsa topildi ekan. Found. Sinf fondini kimdir o'g'irlab ketganini tasavvur qilamiz. Uni bitta bola topib oldi. Found. Topildi deb baqirib. Found. Single. Endi single kelyapti. Yolg'iz degan ekan. Yolg'iz bitta singlimizni erga berayotganini tasavvur qilamiz. Single. Keyingi so'z inform ekan. Inform bo'lsa informatika kelyapti xayolimga. Informatika darsi. Ma'lumot bermoq ekan.
Bizlarning informatika darsi bo'lganda har doim ma'lumot berishardi, kompyuterni yoqtirishmas edi. Tasavvur qilsak ham bo'ladi. Ko'pchilikda shunaqa bo'lgan menimcha. Inform. Xo'p, so'zlar bitta aylanib keldi. Endi aralashtirib takrorlab ko'ramiz. Birgalikda takrorlaymiz, xudo xolisa. Yaxshilab aralashtirib olsak. Vaqtimiz qancha qolibdi? Bu timer yurmayapti. Xullas timer ishlamayapti. Uni ko'rish kerak. Mana. Nimaga o'chib qoldi? Xo'p, birinchi so'zimiz elementary ekan. Elementary. Sherlock Holmes gapi deb eslab qoldik. Boshlang'ich oddiy deganida elementary. Xo'p. Pleasant nima degani edi? Mamnun, yoqimli. Pleasant. Plazma televizorini yeb ko'rdik, yoqimli, mamnun bo'ldik. Yoqimli ekan xullas mazasi. Pleasant. Symptom. Ma'nosi belgi, alomat. Xo'sh, ataylab ozgina kutishga harakat qilmayman, chunki o'zingizlar ham eslashga harakat qilinglar, faqat men emas. Philosophy. Fil Sokrat bilan bahslashyotdi. Nimadan? Falsafadan. Ma'nosi falsafa. Keyingi so'zimiz sharp. Ma'nosi nima edi? Harry Potter o'zini sharfida hammani so'yib tashlayotdi. Chunki sharpi o'tkir edi. Yani o'tkir uchli. Keyingi so'zimiz single. Yani ma'nosi yolg'iz, bitta singlimizni erga berayotdik. Yolg'iz ma'nosi. Xo'p, rak. Nima edi ma'nosi? Qoya, tosh, misol uchun katta tosh rak bo'lib qoldi deb eslab qoldik. Real. Ma'nosi Real Madrid haqiqiy chempion. Ya'ni haqiqiy chinakam. Obrazi shu Real Madrid edi. Charge. Zaryad, quvvat, ya'ni zaryad ketganimizda zaryadkasi tugab qoldi. Hire. Ma'ni uyimdagi hire televizori nima qotdi? Hire deb etilgan, yollangan ish qilmayotdi. Yollamoq. Okey, mardikor yolladik yer chopishga. U hire deb ketaverdi pulni olib, yer chopmadi. Yollash. Branch. Men obrazni eslatishga harakat qilaman, sizlar ma'nosini chiqarib olishga harakat qilinglar. Branch. Xo'p, Vibrantda obrazi Vibrantdan nimalar chiqib turadi? Shoxlar chiqib turadi. Ikkinchi ma'nosi hamma filialidan edi, ya'ni filial. Mana filial shoxcha. Inform. Biz informatika xonasiga kirib, kompyuter bilan o'ynamasdan faqat ma'lumot olardik. Ma'nosi ma'lumot olish, ma'lumot bermoq. Bermoq ekan, olmoq emas. Confirm. Biza katta okaxon ishga olishini tasdiqlash uchun pora qilib konfet berayotdik. Ma'nosi tasdiqlash. Salat qattiq edi. Qattiq jism ma'nosi. Obrazi salat edi. Roof. Guf degan shularcha nima qotdi yoki qulf qatta turadi. Tomda ma'nosi tom. Mana bunaqa so'zlar oson bo'ladi. Ozgina qiyinroq so'zlar bor. Bularga sal miyani ishlatish kerak. Save nima qotdi? Goldan saqlab, asrab qotdi. Save. Asramoq, saqlamoq. Xo'p, net. Paynetda men o'rgimchakni to'g'ri bo'lib ketdi. Tarmoq. Ikkinchi ma'nosi tarmoq edi. Xo'p, breathe. Nafas olish edi. Ya'ni nafas ko'p ushlab turganlarga priz berishyapti. Nafas ma'nosi. Tabako to'g'rilari sigaret chekayotgan tasavvur qiling. Tamaki. Found.
sinf fonda nima bo'ladi? Yo'qolib qoladi. Kimdir nima qiladi? Topildi deb baqiradi. Found. Keyingi darsgacha salomat bo'linglar.